davom etamiz shu kunlarda respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi tomonidan farg'ona viloyatining shahar va tumanlarida ezgulik shiorimiz ma'rifat qurolimiz shiori ostida ma'naviy ma'rifiy targ'ibot tadbirlari bo'lib o'tmoqda muxbirimiz xabar beradi tashkil etilayotgan tadbirlarda ma'rifat targ'ibotchilar jamiyati a'zolari taniqli olimlar shoir hamda san'atkorlar ishtirok etishmoqda ta'kidlash kerakki mazkur tadbirlardan ko'zlangan maqsad yurtimiz ayollariga hurmat ehtirom ko'rsatish ularning jamiyatdagi o'rnini yuksaltirish xususan oilalarda farzand tarbiyasida onalarning o'rni alohida ekaniga urg'u berish shuningdek ramazon oyi va navro'z bayrami sharofati bilan ehtiyojmand oilalar holidan xabar olish umuman xalqimiz va yoshlarimiz ongu shuurida vatanparvarlik yurtga atoqat tuyg'ularini yanada kamol toptirishdan iborat odamlardagi e, mana bu ayniqsa juda ko'pchilik tashkil e, qilgan ayollarimiz onaxonlarni ko'rib odamni ko'ngli <laughs> yana bir yayraydi xuddi shu shiordagi gaplar bularni qalbidan topganday bo'lyapman ezgulik shiorimiz deyila ekan bularni qalbidagi ezgulik bularni yuz ko'zlarida aks etib turibdi hammasini toshloq tumanidagi ikkinchi umumta'lim maktabida tashkil etilgan tadbirga mahallada istiqomat qiluvchi xotin qizlar oila bekalari fan ta'lim madaniyat kabi yo'nalishlarda muvaffaqiyatga erishgan qizlar ishtirok etishdi qo'shtepa tumani madaniyat markazidagi tadbirlar ham ko'tarinki kayfiyatda o'tdi bayramona uchrashuvlarda ayollarga ehtiroam ko'rsatilib xotin qizlarimizning o'qib oliy ma'lumotli bo'lishi kasb hunar egallashi oila baxti farzandlar kamoli uchun shu asosida butun jamiyat ramnaqi uchun xizmat qilishi qayd etildi farzandlarga munosib tarbiya berib davlat va jamiyat hayotida faol ishtirok etib yosh avlodni vatanparvarlik ruhida tarbiyalashga munosib hissa qo'shib kelayotgan xotin qizlar rag'batlantirilmoqda Navro'zi olam bilan uyg'unlashgan bu kabi ma'naviy ma'rifiy tadbirlar viloyatning barcha hududlarida davom etmoqda